Iqlim o'zgarishining asoratlari Fijida qattiq sezilmoqda. Odamlar dengiz suvi ko'tarilishidan qochib ichkariroqqa ko'chib ketgach, Unidogoloa bo'shab qolgan qishloqlarning birinchisi bo'ldi. Suv qishlog'imizga osongina kirib kelar edi. Tizzamizgacha suv bosdi. Uyimiz oldida suzib yurardik. Keyin yashash uchun teparoqdan yer topishga majbur bo'ldik. Tuproq nurashi, to'lqin urilishi va suv ko'tarilishi qirg'oqdagi aholiga tahdidlarni oshirmoqda. Natijada mana bu kabi kimsasiz joylar paydo bo'lmoqda. Ko'chib ketishning bosh sababi iqlim o'zgarishining ta'siridir. Dengiz sathi ko'tarilmoqda, tuproq yemirilayapti va suv bosayotir. Bularning hammasi bo'lib turgan yerda yashash juda ham og'ir. Chunki biz shu yerda tug'ilib o'sdik. Kunimiz o'tishi uchun va hosil olishimiz uchun kerakli bo'lgan barcha narsalar yo'q bo'ldi. Unidogoloa aholisi 2014-yil 2 chaqirim ichkariga ko'chdi. Yangi vatanni Kenani, ya'ni jannat monand deb atashdi. Ammo ular yolg'iz emas. Fijidagi 80 dan ortiq qishloq ahli ko'chishga majbur bo'lgan. 2016-yili Fiji Winston dovulidan jabr ko'rdi. Bu janubiy yarim sharda duch kelgan eng falokatli dovul bo'ldi. U qirg'oqdagi odamlarga qattiq zarba berdi va mamlakat bo'ylab 44 insonning umriga zomin bo'ldi. Birinchi marta dovulning kuchini ko'rdim va bu dahshatli edi. Tong vaqti boshlanganini eslayman. Biz bolalar hazil-huzul qilib, gaplashib o'ynab o'tirgandik. Ammo shamol kuchaygandan keyin biz qo'rqdik va qachon to'xtaydi deb tashvishlana boshladik. Ko'plab yosh fijiliklar iqlim o'zgarishiga qarshi kurashishda o'z hissasini qo'shmoqda. Hammamiz iqlim inqiroziga qarshi kurashishni istaymiz. Chunki kelajakda dengiz suvi ko'tarilishiga qarab ko'chishni va dovullardan jon saqlab qochib yurishni istamaymiz. Iqlim o'zgarishi bor narsa. Bunga bizning insoniy va korporativ ochko'zliklarimiz sabab bo'lmoqda. Shuning uchun ham turli ob-havo sharoitlarini boshdan kechiryapmiz. Biz qulay bo'lgan inimizdan chiqishimiz kerak. Barchamiz uchun yaxshiroq bo'lgan dunyo uchun birgalikda ishlashimiz lozim. Chunki boshqa sayyora yo'q. Men va mening avlodim bizdan avvalgi avlodlardan meros muammolar bilan kurashmoqdamiz.